Bugun havo boshqacha deb qo'yib. Va kanishda boshqacha bo'ladi. Bitta xonada 6 kishi yotamiz-u. Yo'q, unaqalar. Hammasi o'zimga o'xshagan ifloslar. Xola, hojatxona narxi nechi pul? Xola qarab 5000 so'm bo'lam. Nima sizlarda non choy ichidami? E. O'zi bu jamiyatda ochki taqib yurishda o'ziga yarasha og'irligi bor. 100 gramm. Kim tualetda salom bergan? E, ana uni makiyaji bor, uni bor, u bilan yuzma-yuz gaplashish uchun bor, u yo dushdan chiqishini poylash kerak, yo просто kutish kerak, poylash emas. Yo bo'lmasa yuzini yuvishini kutish kerak. Dadam bu yoqda. Vov, vov. Rostdan, bu faqat ichida suv yo'q. Agar buni ichida suv bo'lsa, hozir men teskari qilsam boshimdan to'kilishi kerak. No, Bu qiz 30 yosh ham emas, 40 yosh ham emas. Narigi mahalladagi Dilshod u deydi.